Assalomu alaykum Reformuz kanalining obunachilari va internet foydalanuvchilari. Biz boshladik. General Surovikin hibsga olindi. Ukrainadagi Rossiya kuchlari qo'shma guruhi qo'mondoni o'rinbosari general Sergey Surovikin hibsga olindi deb xabar bermoqda Moscow Times gazetasi Rossiya mudofa vazirligiga yaqin 2 manbaga tayanib. Ushbu ma'lumotning boshqa tasdiqlanishi yo'q. Rasmiy ravishda departament bu ma'lumotga izoh bermadi. Nashr manbalariga ko'ra Surovikinning hibsga olinishi Wagnerning qurolli qo'zg'oloni bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Avvalroq Rossiya Telegram kanallarida Surovikinning hibsga olingani haqidagi ma'lumotlar paydo bo'la boshlagandi. Xususan harbiy qo'mondon Vladimir Romanovning yozishicha general 25-iyunda, ya'ni Wagner qo'zg'oloni tugaganidan bir kun keyin hibsga olingan. Kreml Wagnerni nazorat ostiga olishga harakat qilmoqda. Wall Street Journal nashri Wagner asoschisi Yevgeniy Prigozhinning qo'zg'oloni so'nggi yillarda Rossiyalik yollanma askarlari bo'lgan Afrika va Yaqin Sharqdagi vaziyatga qanday ta'sir qilishi mumkinligi haqida keng material chop etdi. Yillar davomida Wagner bilan aloqalarini rad etib kelgan Rossiya hukumatı shanba kuni Prigozhinning konvoylari Afrika va Yaqin Sharqdagi sheriklarini Wagner operatsiyalari davom etishiga ishontirish uchun to'xtaganidan so'ng diplomatik faollikni boshladi deb yozadi. Wall Street Journal manbalariga tayanib Rossiya hukumatı. Rossiya Tashqi ishlar vazirligi vakillari zudlik bilan Suriya, Markaziy Afrika Respublikasi va Maliga uchib ketishdi deb yozadi Wall Street Journal. Rossiya Prigozhinning keng yollanma askarlari tarmog'ini o'zlashtirishga urinayotganga o'xshaydi, ammo bu qanchalik mumkinligi va bu qanchalik tez sodir bo'lishi hozircha aniq emas deyiladi nashrda. Wagner Rossiyaga o'z ta'sirini kuchaytirishga yordam berdi va hukumat undan voz kechishni istamaydi dedi Wall Street Journal AQShning G'arbiy Afrikadagi Sahel mintaqasi bo'yicha sobiq maxsus vakili John Peterfam. Shvetsariya Ukrainaga 96 ta Leopard 1 tankini sotish taklifini rad etdi. Shvetsariya Ruaksa kompaniyasining Germaniya orqali Ukrainaga 96 ta Leopard 1A5 tanklarini sotish bo'yicha arizasini rad etdi. Bu haqda mamlakat federal kengashi saytida chop etilgan bayonotda aytiladi. Federal kengash Ruag AG kompaniyasining Ukrainada foydalanish uchun 96 ta Leopard 1A5 asosiy jangovar tanklarini sotish haqidagi arizasini rad etdi, chunki bu amaldagi qonunchilikka ziddir deyiladi xabarda. Amerikaning Raytheon qurol korporatsiyasi Stinger raketalarini ishlab chiqarish uchun nafaqadagi xodimlarini yollaydi. Defense One ma'lumotlariga ko'ra, yosh xodimlarni o'qitish uchun yosh katta muhandislar kerak. Bo'limlardan biri rahbarning so'zlariga ko'ra, hozirda Stinger uchun sinov uskunalari omborlardan olib chiqilmoqda. Ukrainada harbiy harakatlar boshlanishdan oldin Stinger 20 yil davomida ishlab chiqarilmagan va ular uchun chizmalar Jimmy Carter prezidentligi davrida tuzilgan deb eslaydi nashr. Polsha AQShdan 15 milliard dollargacha bo'lgan Patriot Zenit raketa komplekslarini sotib oladi deb ma'lum qildi Pentagon. AQSh mudofa xavfsizligi bo'yicha hamkorlik agentligining ma'lum qilishicha, kelishuv 48 tagacha Patriot Pak 3 uchiruvchisi va 644 tagacha Patriot Pak 3 MC raketalari, shuningdek radar va boshqaruv komponentlarini sotadi. Qurol eksportini nazorat qiluvchi davlat departamenti chorshanba kuni Varshavaga havo hujumidan mudofa tizimlarining eng ilg'orlaridan birini olishi haqidagi kelishuvni ma'qulladi. Rejalashtirilgan kelishuv Polshaning raketaga qarshi mudofa qobiliyatini yaxshilaydi va Polshaning harbiy salohiyatini oshirish maqsadlariga erishishga yordam beradi. Shu bilan birga AQSh va boshqa ittifoqchilar bilan hamkorlikni yanada kuchaytiradi deyiladi agentlik bayonotida. Patriot tizimlari Ukrainani Rossiya havo hujumlaridan himoya qilishda juda samarali ekanligini isbotladi. Video ostida o'z fikringizni qoldiring, haqorat qilmang. Biz urushda ishtirok etayotgan biron davlat tarafdori emasmiz, tinchlik tarafdorimiz. Reforma o'z voqealari rivojini yoritishda davom etadi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'lib, bizni kuzatishda davom eting. Salomat bo'ling.